Yozgi transferlar oynasida eng ko'p pul sarflagan klublar Real Madrid, Liverpool va Manchester City bo'ldi. Hozir bu jamoalarni sotib olgan qimmatbaho futbolchilar bilan tanishib, kim yaxshiroq siyosat yurgizganini ko'rib olamiz. Shu kabi futbol haqidagi ajoyib videolarni doim ko'rishni xohlasangiz, futbolga oid eng zo'r sahifa Sharhlovchi Sardorbekka obuna bo'lib qo'ying. Unda biz boshladik. Demak, 3-o'rin Real Madrid. Xabi Alonso jamoasi yozda 3 futbolchini 118 million yevroga sotib oldi. Bular 10 million yevro faqat bonusi uchun to'langan, aslida tekinga kelgan Aleksandr Arnold, 45 million yevroga Mastantuono va 63 million yevroga Din Hausen. Ikkinchi o'rin Manchester City. Shaharliklar bu yozda 129 million yevro sarflashdi. 37 million yevroga Rayan Sherki, yana xuddi shu narxga Rayan Ayt-Nuri va 55 million yevroga Tijani Reinders. Va bu yozning boyvachchalari Liverpool. Mersisaydliklar bu yozda hali transfer oynasi yopilmay turib 230 million yevro sarflashdi. 40 million yevroga Jeremi Frimpong, xuddi shu narxga Milon Kerkez va hozircha yil transferi bo'lib turgan Florian Wirtz. Xo'sh do'stlar, qaysi jamoa sotib olgan futbolchilar yaxshiroq? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.